Taxminan 200 yil avval bu orol yovuz bir ayol tomonidan la'natlangan va bu la'nat oroldagi barcha aholining o'limiga sabab bo'lgan. Bu la'nat hali hanuzgacha o'z kuchini yo'qotmagan. Haligacha u yer la'natlangan deyshadi. Hozir nima dedingiz? Qayerga bormoqchisiz? Narigi jamoani. Ular hozir qayerda? Siz aytgan joyda. Ertaga albatta ularni olib kelamiz. Ikki quloqingiz bilan eshiting. Changalzorda tashlandi qishloqqa ko'zingiz tushsa, aslo u yerga kira ko'rmang. Tushunarlimi? Chunki u qishloqqa qora jodu ta'sirida bo'lgan yovuz mavjudot hujum qilgan. Juda xavfli. Qishloq aholisi qotilliklarni to'xtatish, jodugarni yo'q qilish uchun bir shaman chaqirishdi. U haykallarni tumorga aylantirib, orol uchun himoya qalqoni yaratdi. Agar siz qishloqqa yo'liqib qolsangiz, hech narsaga tegmang. Demak, biz himoya qalqonini